Qolmadingmi, o'rtoq? Shahob, Ho aka, kimni mashinasi mami? O'rtog'im aka, aka. Ne birovni mashinasini bez dokument haydayapsan? Bo'lajak keliningizni bir joyga borib kelmoqchi edim. Oyog'ing yo'qmi? Yayov yurishga. Yo avtobusda yura olmaysanmi? Aka, Bor, mashinani egasiga olib borib ber. Hop aka. O'rtoq, ukangni bekor urishding. Yomon bo'lsin deb urushmayman. Adasi, kecha eshitib qoldim. Ukangizlarni urishib bekor qildingiz. Aka ukani o'rtasiga tushmasan. Men nima qilganda ham jigaringiz. Ukangizlarni xursand qilib qo'ysangiz bo'lardi. E, tur o'rningni. Ha, aka, Yana nimani boshlab yuribsan? Hali hech nima qilmadim. Yurma bunda. Nima qilib qo'yganing ko'rsataman. Hop, hop. Sanga bitta dona tosh tegsa, menga 10 ta tosh tegandek bo'ladi. Hozircha qurbim yetgani mana shu bo'ldi, ukam. Lekin shart emas edi. O'zi qiynalib to'yimni qilib beryapsiz-ku. Nima qilayotganimni o'zim yaxshi bilaman. Undan ko'ra bor, toychani oyog'ini bitta ko'rib kel. Undan keyin uyga kirarsan. Aka o'zi kim? O'zi kichkina bo'lsa ham ukasini beshigini tebratgan. Aka o'zi kim? O'zi osh yemasa ham ukasiga osh yedirgan. Faqat doim ukam bu hayotda zo'r bo'lsin degan. Akajon, sizni yurakdan yaxshi ko'raman. Lekin bu gaplarni hech qachon o'zingizga ayta olmayman. Bu hayotda boringizga shukr, akajon. Boringizga shukr.